Akajon, Onix avtomobiliga катушка kerak edi-da. Bor, akajon, 200 ming so'm. Sal arzonrog'i yo'qdimi, akajon? Bor, aka, 150 ming so'm mana. Akajon, sal yana arzonrog'i yo'qmi? Aka, sizga topamiz. Mana 100 ming so'm. Aka, bundan ham arzonrog'i yo'qmi? Bor, aka, 1 minut hozir. Mana, aka, 50 ming so'mligi. Rahmat, akajon, как раз shunaqasidan kerak edi. Mana. Bo'ldi. Tayyor, aka. O't oldiring bitta. Aka, yurmayapti-ku mashina. Aka, men sizga aytdim-ki, original zapchast olib keling deb. Aka, men magazinchiga aytgandim, pulingni ol, zo'rini ber deb. Boskasi bermasdan bersa bo'ladi-ki shu.